alohida turgan bino ijaraga fasadi mana mana shu yerdan ko'ryapsizlar oynali bo'lib turibdi juda katta fasad 500 kvadrat assalomu alaykum assalomu alaykum hurmatli mijozlar Mirobod bozorini mana shundoq ro'parasida joylashgan shlagbaumlar qo'yilgan o'zini parkingi bor ko'rayotganingizdek 5-6 ta mashina bemalol sig'adi bu yerda kirish qatnov eshigimiz mana mana shu oldi tarafida ko'rayapsizlar to'sib qo'yilgan bu yerda ham bemalol parking forsi bo'ladi zelona zonani ham parking forsi bo'ladi agar kimgadir kattaroq parking kerak bo'lsa 600 kvadrat kirish bitta katta hol bu yerda reception qilib qo'ysa ham bo'ladi kelgan bu open space bo'lib turibdi alohida turgan binoyimiz ko'rayapsizlar ko'cha tarafga qaragan oynasi bunaqasiga open space orqada xonalari bor bitta ikkita sanuzellari bor bu yerda mana bu devorlarni bemalol ochib keng showroom uchun xona qilib yuborsa bo'ladi bu yerda orqa tarafdan vixidlari bor va bu mana oxirgi pozitsiyamiz bu yerda ham fasadlari oynali showroom qilinsa yo'ldan shundoq ko'rinib turadigan idealli joy bo'lyapti 500 kvadrat mana shu zalimizni o'zi keyin 100 kvadrat mana bunaqa kichkina xonalari bor bu biznesingiz uchun yo'lni yuzida mana shundoq Mirobod bozori ro'parasi bu yog'iga mana novostroykalar ko'ryapsizlar keyin yonida bu 18 etajkali domni yoni chorrahada hamma biladi bu joyi biznesingiz uchun kafe restoran yoki showroom mebelli showroom shunga o'xshagan joylar bemalol qilib qo'ysa bo'ladi bu kirganimizdan keyin chap qo'limizdagi joyi bu yerda keyin bu yerda yana bitta xonamiz joylashgan o'sha orqasida aytib o'tganimdek bu yerda ikkita kabinet zona direktorskiy sanuzellari ichida real estate Murod bu joyni reklama qilib berdik biz reklama asosida 600 kvadrat shahar markazida yo'lni yuzida o'zini parkovkasi bilan bunaqa parkovkasi bilan joy topish qiyin o'zini parkovkasi bilan arendaga ijaraga berilyapti biznesingiz uchun telefon nomerlarini mana shu yerda yozib qo'yaman telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni joy egalaridan o'rasizlar hammaga rahmat kuningiz xayrli va barokatli o'tsin sizlar bilan real estate Murod